Kanalning obunachilari, sizlarga aytganimdek, bugungi birinchi blogim videoni olishni boshladik. Bugun Sankt-Peterburg shahrida bayram, Din Pobeda kuni. O'zbekistonda qanaqa kun? O'zbekistonliklardan so'raymiz. Va videoni mana do'stlar sizlarga boy aytganimdek, videoni boshladik. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Aga. Bloknot TV'damiz. YouTube kanal. YouTube kanalni ko'rasizmi? Bloknot TV'damiz. Bitta savolimiz bor sizga. Sankt-Peterburg shahrida bugun 9-may, Din Pobeda kuni. O'zbekistonda qanaqa kun? Xotira va qadrlash kuni. Rahmat aka, sog' bo'ling. Rahmat. Savolni berishni boshladi. Qani ketdik. Assalomu alaykum aka. Bloknot TV'damiz. Bloknot TV YouTube kanalidan Bloknot TV'damiz. Sizlarga bitta savol. Osongina. Bugun Rossiyada Din Pobeda kuni. O'zbekistonda qanaqa kun bugun? Bu O'zbekistonmi, Tojikistonmi? Yo'q, xo'p. Tojikistonda qanaqa kun bugun? O'zbekistonda bugun xotira kuni. Xotira kuni. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Aziz do'stlar, hamma har xil gapiryapti. Endi hammada har xil fikr. Tojikistonlik, O'zbekiston. Qani ketdik, hozir akamizdan so'raymiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? O'zbekistondanmisiz? Men Qirg'izistondanman. Qirg'izistondansiz, O'zbeksiz. Sizga bitta savol. Rossiyada Sankt-Peterburgda Din Pobeda kuni bugun. O'zbekistonda qanaqa kun bugun? O'zbekistonda qanaqa kun? Bugun O'zbekistonda bitmas. Deyish mumkin. Yana darsga ketamiz. Darsga. Assalomu alaykum. Aka, mumkinmi? Juda hozir ko'plar gapirolmayman deb qaytib ketyapti, lekin gapirtirishga iloji bo'lsa harakat qilish kerak. Hozir darsga ketamiz. Mana hozir bu yerda yana bitta insonni ko'rib. Assalomu alaykum. Aka, Bloknot TV'damiz. O'zbekistondanmisiz? O'zbekistondan. Qayerdansiz o'zingiz? Xorazmdan. Xorazmdan. Bugun Sankt-Peterburgda, vabshe Rossiyada Din Pobeda kuni. O'zbekistonda bugun qanaqa kun? 9-may kuni. Xotira va qadrlash kuni. Rahmat aka, sog' bo'ling. Bloknot TV kanaliga a'zo bo'ling. Sog' bo'ling. Mana ko'rib turibsiz, kimlardir bilmaydi, kimlardir biladi, lekin biladigan odamlar ko'p. To'g'ri. Lekin bilmaydigan odamlar ham bor deb o'ylayman. Assalomu alaykum. Hukumat dedi, qo'rqmaydi.
O'zbekistondan mısınız? Yok. Tojikistondan. O'zbeksiz. O'zbek. Ketdi. Bas. Selam aleyküm. Selam aleyküm. O'zbekistondan mısınız? Kanaldanmiz, O'zbekistondanmiz. Bugun Rossiyada Din Pobeda kuni. O'zbekistonda qanaqa kun? O'zbekistonda xotira va qadrlash kuni. Bloknot TV kanaliga a'zo bo'ling, kattakon rahmat, sog' bo'ling. Do'stlar, aytib o'tishim mumkin, kamdan-kam odam bilmay qolishi mumkin, lekin bu kunni hech kim esdan chiqarmaydi. Qani, darsga ketdik. Yozishni qoldiring o'zingizning fikrlaringizni. Men albatta inobatga olaman. Birinchi blogim o'sha. Sizlar degan umiddaman. Qani ketdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bloknot TV kanalidamiz akalar. O'zbekistondamisiz? Qayerdansiz? Vodiydanmiz. Vodiydan. Bugun Rossiyada Din Pobeda kuni. Ha. O'zbekistonda qanaqa kun? O'zbekistonda xotira va qadrlash kuni. Rahmat aka, sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Bloknot TV kanalini esdan chiqarmang, obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Sog' bo'lasizlar. Boshlaymiz. Bizning operatorimiz do'stim Javohir. Unga kattakon rahmat deb qolamiz. Professional professional video kamerachi. Davay ketdik. Men hozir nech kishini so'roq qildim bilmayman, lekin darsga ketamiz. Videoga like, kommentariy, obuna bo'lishni hech qachon esdan chiqarmaysizlar. Biz sizlarga bundan ham yaxshi videolarni chiqarishga harakat qilamiz do'stlar. Agar sizlar qo'llab-quvvatlab tursalaringiz, biz balanga ko'tarilishga harakat qilamiz. Endi hozir yana bitta akamizdan ruxsatini so'rab ko'ramiz. Agar ruxsat bersa, olamiz, ruxsat bermasa, darsimizga ketamiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? O'zbekistondamisiz? O'zbekistondan. Bugun Rossiyada Din Pobeda kuni. Xo'p. O'zbekistonda qanaqa kun? Bugun ham Din Pobeda kuni O'zbekistonda. O'zbekistonda qanaqa kun bugun? Xotira bayrami? Xotira va qadrlash kuni. Rahmat, sog' bo'lasizlar. Bloknot TV kanaliga a'zo bo'lasizlar. Aziz do'stlar, shinavanda odamlar ham bor, mana hozir uzr so'rayapti. Videoni qachon qo'yasiz? Qachon nima qilasiz? Biz endi videoni qo'yamiz, montaj qilib, sekin chiroyli qilib, iloji boricha professional darajada emas, lekin iloji boricha borim shu deydi-ku, iloji boricha qo'yamiz. Hozir biz akalarimizdan ozgina so'raymiz. Yo'q, akalarimiz bilmadim, nimagadir boshqa ketib qoldi. Endi kim qanday darsi videoni olishni boshlaymiz, qani ketdik. Darsi yurishda davom etamiz. Davom etamiz.
Да, bonus. Дальше без оператора. Оператор. Оператор отсюда, дальше. Дальше. Акаларымызга юланамыз. Ассаламу алейкум. Блокнот ТВ каналдамыз, Өзбекстандамыз. А, Өзбекстандамы? Бүгін Россияда Димпа видео күні. Ага. Өзбекстанда именно бүгін қанақа күні? Өзбекстанда хатырға қадірләш күні. Катта рахмат әке, сау болыңыз. Блокнот ТВ каналыға абуна болыңыз. Блокнот ТВ. Блокнот ТВ. Блокнот ТВ. Блокнот ТВ. Блокнот ТВ. Мені өз блокнот ТВ деп асыңыз шығады. Hamma ga salom. Aka, sog' bo'lingizlar. Rahmat. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? O'zbekistondamisiz, bayramlardanmi? Sizga bitta savol. Xo'p. Rossiyada bugun Den Pobeda kuni. Aha. O'zbekistonda именно bugun qanaqa kun? Xotira bayrami? Xotira va qadrlash kuni. Katta rahmat aka, sog' bo'ling. Endi bu savolni bersam, maqsad aka kimlardir biladi, kimlardir bilmaydi. O'shanga eksperiment qilib, hozir biz shuni chiqaryapmiz. Video bugun xudo xolasa montaj bo'ladi. O'z blokni TV da bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Rahmat, sog' bo'lingizlar. Dalsi videoni davom etamiz do'stlar. O'z blokni obunachilari sekin-sekin yig'ilishni boshladi. Yana dalsi yuramiz degan umiddaman xullas. Juda odamlar menga boshqacha qarayapti, zo'r tubimi deyapti, zo'r tubi yo'q, zo'r tub emas. Bloknot TV bu. O'shani uchun bu zo'r tub emas, bloknot TV bu. Dars yurishni boshladik. Havo bugun issiq. Ko'taring kayfiyatda videoni boshladik. Hozir mana akalarimiz kelyapti, bir so'rab ko'ramiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Zo'rmisiz? O'zbekistondanmisiz? Bugun Rossiyada mumkinmi? Gapirishni xohlamadi do'stlar. Nimagadir endi shunaydi. Shuning uchun videoni darslab boshladik. Hozir ikkita kishini ko'rib qoldik, hozir savol berib ko'ramiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Bloknot TV kanalidamiz aka. O'zbekistondamisiz? Yo'q. O'zbeksiz. O'zbekmiz, Tojikistondan. Tojikistondan. Lekin hamma bu savolni bilish kerak, hamma o'zbeklar biladi. Rossiyada Den Pobeda kuni bugun. O'zbekiston Tojikistonda qanaqa kun bugun? O'zbeklar uchun. Shu g'alaba. G'alaba kuni. Yana, именно сегодня 9-й май kuni. Aka, to'g'ri bilmayman, lekin g'alaba kun deb bilaman. Xotira va qadrlash kuni. Xotira va qadrlash kuni. Aka, sog' bo'lingizlar. Bloknot TV kanaliga. Aziz do'stlar, hamma bu yoqqa ketyapti, nimaga bu yoqqa ketyapti deb o'ylayotgan bo'lsalaringiz, biz odamlarni kelishiga qarab ketyapmiz, chunki odamlar bu yoqdan keladi, o'shaning uchun kelayotgan tomonga biz metro bu yoqdan chiqdik, o'shaning evaziga bu yoqqa qarab ketyapmiz. Hozir oldimizga yana bitta ajoyib kelyapti, ko'rsatishlari bo'lamiz. Assalomu alaykum. O'zbekistondamisizlar aka? O'zbekistondamisiz? Savol bersak bo'ladimi? Oson savol, oson savol. Bloknot TV kanalidamiz, oson. Siz bugun Rossiyada. Den Pobeda kuni. O'zbekistonda qanaqa kun bugun? Xotira va qadrlash. Rahmat aka, sog' bo'ling. Bloknot TV kanaliga a'zo bo'ling.
kimdir uyaladi, kimdir uyalmaydi. To'g'risini aytsam, bugun birinchi blogim bo'lganligi uchun o'zimda ham qandaydir hayajon bor, o'shani evaziga boshqalar Assalomu alaykum. Aka, O'zbekistondanmisiz? Xullas, bugun Rossiyada Din Pabida kuni. O'zbekistonda bugun qanaqa kun? G'alaba kuni. Iyulning 9-chi may kuni. Xotira va qadrlash kuni. Rahmat, sog' bo'ling. O'zbloknet TV kanali bilan Bloknet TV kanaliga a'zo bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Aziz do'stlar, men aytib turibman, o'zim ham ozgina hayajon bosib turibdi. O'shani evaziga bu va akamizga to'xtalamiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Savollar zo'rmas. O'zbekistondanmisiz? Farg'onadan. Farg'onadansiz. Sizga bitta savolimiz bor. Gapiring. Eshitaman. Bugun Rossiyada Din Pabida kuni. O'zbekistonda iyunning 9-chi may kuni qanaqa kun deydi? Xotira va qadrlash kuni. Buni yosh bo'lgan bo'lsa kerak. Ha, katta rahmat. Endi bo'lib turibdi, kimdir hayajondan, Qaysi kanal bu? Bu Bloknot TV kanali, aka, ertaga endinga chiqib qoladi YouTube'ga. Siz agar tanishlaringiz bo'lsa, bemalol nima qo'yishingiz, yuklab qo'yishingiz mumkin aka. Mani taniydi, hammalarga salom, men bayram bilan tabriklayman. Nima niyat qilib kelishgan bo'lsa? Roza ayomida nima niyat qilgan bo'lsa, masga yetsin deb hamma. Aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling, Bloknot TV'ga a'zo bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling. To'qnashdik. Ismingiz nima? Jahongir. O'zbekistondan. Samarqanddan. O'zbek. Aka, bugun Rossiyada Din Pabida kuni. Ha, to'g'ri. O'zbekistonda iyunning 9-chi may kuni qanaqa kun deb aytiladi? Vatan himoyachilar kuni. Oo, noto'g'ri. Aka, 9-chi may kuni. 9-chi may kuni aka. Bizda Din Pabida bo'lsa, o'zimizda anosimizda nima deydi? Aka, o'zimizda xotira va qadrlash kuni. To'g'ri, xotira va qadrlash kuni esimda. Xotira va qadrlash kuni. Endi sizda hayajon bor, bilib turibman. Chunki o'zimda ham hayajon bor aka. Salomlaringiz bo'lsa, yetkazib qo'yishingiz mumkin. Shuami, o'zbekistonliklarga salom. Sizlar eson-omonlar, O'zbekistonimizga qaytib, hamma zo'rlikda yuribdi, mana ishlab. Hamma shu omadini bersin, hamma sizlarga ham omadlaringizni bersin. Sizga ham omad aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Do'stlar, o'ldirib qo'ydi akamiz, lekin gap yo'q. Intervyu berishdan qaytib. Qadrlash kuni edi, shuning uchun bu dars videoni olishni boshladik, do'stlar. Dars videoni olishni boshlaymiz, do'stlar. Qani ketdik. Ketdik. Assalomu alaykum. Bloknot TV kanalidamiz aka. Mumkinmi savol bersa? Mumkinmi? Mumkinmi? Ko'rib tursizlar do'stlar, kimdir xohlaydi, kimdir xohlamaydi, lekin o'zim ham hayronman. Agar dabdurusdan menga ham kelib birontasi shunday deb qolsa, o'zim ham shokka tushib qolishim mumkin. Darsi videoni yozib boshlaymiz. Assalomu alaykum aka. Bloknot TV kanalidamiz. O'zbekistondanmisizlar aka? Rossiyada Din Pabida kuni bugun. O'zbekistonda bugun qanaqa kun? O'zbekistonda xotira va qadrlash kuni. Rahmat aka, sog' bo'ling. Bloknot TV kanalidamiz.